Ana şu kalbimiz muhim. Biz ise bitti kalbimiz aslida hammamız. Ve qanchalik bir-birimizni qo'llab-quvvatlamaylik, bir-birimizga yaxshilik qilmaylik, o'sha yaxshilikni aslida o'zimizga qilgan bo'lamiz. Faqatgina yaxshilik ulashib, qizlarni maqtab, buncha sizlar zo'rsizlar deb tursangiz, agar xuddi shu munosabatni chetdan, boshqa joydan ko'rishni boshlaysiz va bu mana shunday ishlaydi. Siz nimani bersangiz, o'sha narsani olasiz azizlar. Berganga beriladi, olgandan olinadi. Ana shu oluvchi emas, beruvchi bo'ling. Bering, maqtang, zo'r ekan deng, boshqa deng, ko'nglini ko'taring. Shunday ekan, bir qalb bu Allohniki. Allohniki, siz unga munosabat bildirib, uni qo'llab-quvvatlab, unga yaxshilik tilash orqali siz aslida Allohga juda ko'p yaxshiliklaringizni ko'rsatgan bo'lasiz.